Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudi chinozlik Ahmadboy nomi bilan mashhur bo'lgan Ahmadjon Tursunboyev ishi bo'yicha yakuniy sud majlislarini o'tkazmoqda. Moliyaviy piramida asoschisi sifatida u 2016-yil iyun oyida o'rtalarida huquq-tartibot organlari tomonidan qo'lga olingandi. Sudlanuvchi Ahmadboy va uning sheriklariga so'nggi so'zni aytish imkoni berildi. 19-fevral kuni esa sud qarori e'lon qilinadi. Assalomu alaykum, o'tiringlar. Assalomu alaykum. Tursunboyev Ahmadjon va boshqalarga nisbatan navbatdagi sud majlisi davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, Ahmadjon Tursunboyev va uning sheriklari jinoyat kodeksining tegishli moddalarida nazarda tutilgan firibgarlik, pora berish, jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish va boshqa qator jinoyatlarni sodir etganlikda ayblanmoqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudida bo'lib o'tgan navbatdagi ochiq sud majlisida xalq maslahatchilari, prokuror, jabrlanuvchilar, fuqaroviy da'vogarlar vakillari, sudlanuvchining advokatlari va ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Unda Ahmadjon Tursunboyev va uning sheriklariga so'nggi so'z aytish imkoni berildi. Muhtaram sudya, o'rtoq prokuror, men fuqarolarni aldamaganman. Men dehqonchilik, chorva bilan qassoblikni shug'ullanganman. Men qilgan ishimdan afsusdaman. Sud jarayonining boshqa sudlanuvchilari ham bilib-bilmay noqonuniy ishkarlashib qolgani. Bundan pushaymon ekanliklarini bildirishdi. Shu tariqa sud majlisi yakunlandi. Sud maslahatlashuvi tugaganidan so'ng yakuniy qaror e'lon qilindi.